O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining ichki ishlar organlari probatsiya xizmati faoliyatini samarali tashkil etish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaror ijrosi yuzasidan viloyatimizda tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan joylarda nazorat ostidagi va axloq tuzatish jazosini o'tayotgan shaxslar bilan profilaktik suhbatlar olib borilib, ularni ijtimoiy moslashishi uchun ish bilan ta'minlash masalalari ko'rib chiqilmoqda. Joylarda tashkil etilayotgan tadbirlarda mahkumlarga jazo o'tish tartib qoidalari haqida ma'lumotlar berilmoqda. Shuningdek, nazorat ostidagi shaxslarni, axloq tuzatish jazosini o'tayotgan shaxslarni ishga joylashtirib, ularning bandligini ta'minlash masalalari ko'rib chiqilmoqda. Ana shu kabi tadbirlardan biri Yoshlar ishlari agentligi Termiz tumani bo'limi, tumanning oila va xotin-qizlar kambag'allikni qisqartirish va bandlikka ko'maklashish bo'limlari tomonidan tashkil etildi. Unda tumandagi davlat tashkilotlari, xususiy sektor korxonalari o'rtasida shartnomalar tuzilib, mahkumlarni ish bilan ta'minlash choralari ko'rildi. Termiz shahar ichki ishlar boshqarmasi probatsiya xodimlari bilan birgalikda Termiz shahar probatsiya hisobida turgan ayollarni kelajakda qayta jinoyat sodir etmasligi, huquqbuzarlik sodir etmasligi to'g'risida aniq reja tadbirlar ishlab chiqilib, o'sha rejaga asosan Termiz shahar bandlikka ko'maklashish markazi bilan birgalikda mehnat yarmarkasi tashkil etildi. Mehnat yarmarkasida 4 nafar probatsiya hisobida turgan ayollarimizning bandligi ta'minlandi. Profilaktik hisobda turadigan 27 ta toifadagi ayollarimiz bilan aniq maqsadli yo'nalishlarda ishlar tashkil etilmoqda. Bunda masalan, oilada notinchligi nizosi bo'lgan yoki farzand tarbiyasiga salbiy ta'sir ko'rsatgan yoki bo'lmasa axloq-odob doirasida huquqbuzarlik sodir qilgan ayollarimiz bilan ham muntazam ishlar olib borilmoqda. Bularga masalan psixologik ko'mak bo'ladigan bo'lsa yo oilada ta'ziq va zo'ravonlikka uchragan ayollarimizni reabilitatsiya markazlariga olib borib, psixologlar bilan hamkorlikda notinchlik nizolari bartaraf etilmoqda. Ma'lumot uchun axloq tuzatish ishlari jazosini o'tayotgan mahkumlarning ish haqlaridan joriy yilning o'tgan 6 oyi davomida 207 million so'mdan ko'proq chegirma pullari davlat foydasiga undirilgan. Shuningdek, jinoyat ishlari bo'yicha Termiz tuman sudi tomonidan o'tkazilgan ochiq sudda Termiz tuman ichki ishlar bo'limi probatsiya guruhi nazorati ostida jazo muddatini o'tayotgan 62 nafar fuqarolar ishtirok etdi. Ularning 3 nafari muddatidan ilgari shartli ravishda ozod etilib, 3 nafar mahkumlar jazo o'tish tartib qoidalarini buzib kelayotganligi sababli sirtdan qidiruv qamoq jazosi tayinlandi. Termiz tuman probatsiya hisobida turgan mahkumlarga nisbatan sud tomonidan qo'yilgan cheklovlar va tayinlangan jazolarni o'tashdan bo'yin tovlagani uchun boshqa jazo turi almashtirish to'g'risida ishlar ko'rib chiqdik. 6 nafar mahkumga nisbatan ishlar ko'rib chiqildi. Shundan 3 nafar mahkumlar jazoni o'tash joylaridan 74-moddasidan chiqib kelib, alohida almashtirilgan jazoni o'tishdan bo'yin tovlab, ish joylarini tashlab, tark etib, nomotam ketib qolgan sababli ularga nisbatan sirtdan qidiruv e'lon qilib, ozodlikni ma'lum qilib jazosi almashtirildi. 3 nafarini mehnatga halol munosabatda bo'lganligi sababli muddatdan ilgari shartli ravishda ozod qilindi. Bundan tashqari hozir mahkumlarga nisbatan kelgusida jazo o'tash tartiblari tushuntirishlar olib borildi. Ushbu o'tkazilgan ochiq sudda nazorat ostida jazo muddatini o'tayotgan shaxslarga huquqiy maslahatlar hamda qayta jinoyat sodir etmasligi yuzasidan profilaktik tushuntirishlar berildi.